Buni ham, aka, boshlang'ich to'lovsiz beraylik. Yo'q, Jon aka. yo'q, akajon. Hay. Boshlang'ich to'lovsiz berdik, aksiyalar tugadi. Nechta sotdingiz? Ay, ko'p sotdik, Aka, 20. siz nimaga mani nomerimni beryapsiz odamlarga? A, siz ham soting, siz ham foyda qiling. Siz ham soting, siz ham foyda qiling. Boshlang'ich to'lovsiz deb menga telefon qilyaptilar. A, soting. Yo'q dedim, men reklama qiluvchi Bo'ldi, dedim. siz ayting, tamom. Aka, yil nechi? 25, 23, 26. Ular orqalarini Buni 26 yo'q-ku. Buni tepasi lidarligi уже. O'zi заводской lidarlik, to'rtta сиденье massajlik, Orqalari ham холодильник, massaj, ha? Микроволновка, hammasi bor. Ha, Istari yaxlatadi. Istari yaxlatadi. Hamma narsasi qiladi. Ha, monitorlar, Lekin buni yomon qilibdi diska bilan kalpagi. Kalpaklar qimmat qo'yilgan. Spoilerlar qo'yilgan. Oldi, orqa, tom, hamma narsa qilingan, тонировка lar qilingan. Aka, shuni bitta tomoni menga sal но tomoni, orqasi tortadi shu. Boshqa tomonlama zo'r. Lekin hali hech kim aytgani yo'q, hamma xursand. Полный привод bo'lsa, Xitoyliklardan. Ha, полный привод bo'lsa, narxi ham полный привод Ha, bo'lyapti, да. qachon? Orqalarini zo'r qilibdi. Ha, orqa oldilariga ham qo'ygan. Nechi pul, aka, bu naqd pulga? 32 deyapmiz, qani, naqd pulga kelishtirib beramiz. Agar 10 ming bersa, Ha. nechi pul qilib berasiz? 37,5. 37,5. Bir yilga, bir yilga 37,5. 37 ming. 37,5 bir yilga. 37. Boshda 10 ming, oyma oy qolgan 12 oy bo'linadi. 37 ming qilaylik shuni. Bir yilga. Chunki mana bu narsalarga necha pul xarajat qilgan? Mana spoilerlar qilingan. Ha, bir 3 ming atrofida ketgan deyapti egasi. Orqalari. Tepalari hammasi, O'zi тонировка lar. hozir shular Mana kalitlar qilgan. Pul o'zi kartali bo'ladi-ku. Hı, hı. Pultlar qo'ygan. O'zi hozir salonda 33 ming so'rayaptimi? 34 700 Ulug'bekda salonda turibdi. To'g'ri. Pol Bir full. yilga 37 mingga berasiz. Краска yo'q. Краска yo'q. Пробег qancha? Пробег 11 ming. 11 ming. Yaxshi. 3 ming yana xarajat ham qilingan. Hamma 37 narsasi mingga aylanadi tayyor. 10 ming bilan. Yomon emas. Bir yilga da. Bir yilga. Agar bir oy, 2 oy kechiksa. Xayr, 15 kun, bir oy kelishamiz buyog'i. Endi shuncha bir yil kutgan odam yana bir oy kutolmaydi. Ha. Nomer telefoningizni ayting. 97 97 921 921 62 61. 62. Mana mashinalarda ham xuddi shunday. Bularni ham, hammasi. Bular ham xuddi shu. Bularni narxi qancha? Shu narxda. O'zi 31,5 dan bu ham. Bu ham 31. Bu ham 10 ming bilan xuddi shunday chiqadi. 10 ming Birdan bilan nomiga chiqadi. Bu ham xuddi qanday birdan nomiga bo'lib Yo'q, endi nasiyasichi? Agar nasiya olsa, o'zimiz otimizga nomer olib, но Qarang, доверенность. Shunaqa ham qilyapti-ku, odam o'zi nomiga qilib berib, taqiq qo'yib beryapti. Endi unga ko'proq pul berish kerak. 20 mingdan ziyodroq bersa, qilib beramiz. 20 dan ziyodroq bersa, qilib beramiz unaqa. Shunchasi, bu ham, bu ham, короче, bir yilga 37 ming, bular ham naqdga 31 500. Ekranga layk bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin, jon jigar. Sog' bo'ling.